Assalomu alaykum, musofirda yurgan aka ukalar, opa singillar, bizni kuzatayotgan bo'lsangiz, videoni to'xtatib, avval layk va подписка bosib qo'yishni unutmang, chunki ushbu video aynan sizlar uchun bo'lishi mumkin. Bizda Moskvadan Toshkentga qatnaydigan avtobus reyslarimiz yo'lga qo'yilgan. Reyslarimiz haftada har kuni to'lsa to'lmasa, shunaqa O'zbekiston raqamidagi Yutong, ya'ni zamonaviy avtobuslarimiz vatanimizga jo'nab ketadi. Manzilimiz esa metro Kotelnikidan chiqib boriladi. Agarda sizga ushbu ma'lumotlar qiziq bo'lsa yokida batafsil ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, ketmoqchi bo'lsangiz, bemalol ekrandagi ishonchli kassa raqamlarimiz 55 55 российский raqamlarimizga murojaat qilib, batafsil ma'lumotlarga ega bo'lishingiz yokida Telegram, WhatsApp ilovalarimiz ham har doim siz obunachilar uchun ishlab turibdi. Ilovalarimizga o'tib olib, onlayn ishonchli hamda hamyonbop biletlar xarid qilishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, ushbu avtobuslar yo'lovchilarimiz uchun juda ham qulay hamda zamonaviy. Bemalol murojaat qilishni unutmang. Biz sizni kutib qolamiz. Bizga obuna bo'lib qo'yishni aslo unutmang. Xayr, salomat bo'ling.